yana aytib o'tamiz. O'yinga start berildi. Mehmonlar uchrashuvni boshlab berishdi. Bunyodkorning hozirgi holatiga keladigan bo'lsak, ayni pallada Bunyodkor futbol klubi turnir jadvalining to'rt murabbiyi deb topildi. Bu albatta o'z-o'zidan emas. Bunyodkor mana shu oy davomida anchagina mazmunli va chiroyli o'yin ko'rsatdi va Sardor Rashidov Bunyodkor klubi yetakchilaridan biri, yosh iste'dod egasi. O'yin davom etadi va Buxoro jamoasi vakillari oldinga intilishmoqda. Hujumda faul. O'yin qoida. Mehmonlar Buxoro jamoasi 12 raqamda darvozabon Aleksandr Karnichuk, 2 Sherzod Sharipov, 7 raqamda Suhrob Ne'matov, Minori Sato, 11 raqamda Aleksandr Pishur, 13 Ivan Miloshevich, 20 Samir Bekrich. Chap qanotga Otabek Nazrullayev, salgina bu yerda Nazrullayev, Sobir Xo'jayev. Hozir chiroyli o'ynadi Bekrich. Ya'ni to'pni chiroyli tarzda o'tkazib yubordi o'z sherigiga. Sato to'p uchun oxirgacha kurash olib bordi va raqibni to'psiz qoldirdi G'ofurov. Bekrich chap qanotga to'pni yetkazib berdi. Zateyev. G'ofurov raqibni aldab o'ta olmadi. Biroq xato qilish. Bunyodkor to'pni egallab turish borasida to'liq ustunlikka ega. Juda yaxshi kombinatsiya. Bekrich va himoyachi holda. Hisob 0-0. Anvar Rajabov to'p uchun kurash olib bordi, biroq Bunyodkor futbolchilari Sobir Xo'jayev, Bekrich chap qanot bo'sh, Bekrich ko'rdi sherigi ochilayotganini, G'ofurov. G'ofurov esa to'p uzatishda xatoga yo'l qo'ydi. Mana bu esa yaxshi kombinatsiya bo'ldi. Ulug'bek Baqoyev sherigini oldinga tashladi. Narzullayev yaxshi imkoniyat va qanday qilib hozir to'pni darvozaga joylab qo'ymadi. Buxoro futbolchisi shunday imkoniyat. Jamshid Hasanov menimcha bunday sovg'ani kutmagan edi, ammo kutish kerak edi. Ajoyib kombinatsiya yuzaga keltirishdi. Baqoyev, Narzullay tushmoqda va himoyachilarga yordam beryapti. G'ofurov biroz tezlik yetmadi bu yerda Anvarga. Imkoniyat topmadi. Bekrich. Buxorolik futbolchilar ancha jonlanib qolishdi, ikkita xavfli vaziyat yuzaga keltirishdi. G'ofurov Pishurga ishongan edi, aniqrog'i uning oldinga borishini kutgan edi. Plamadela. Bekrich ulgurmadi. Aniqrog'i Sherzod Sharipov ulgurmadi to'pni Hasanovga yetkazib berishga. Bekrich, Sobir Xo'jayev, Bekrich uni maqtab qo'ydi. Yaxshi o'ynaganini e'tirof etdi. Bu albatta Bekrichning o'sha yosh futbolchining fe'l-atvorini his etishidan ko'rsatadi. Nurboyev markaziy himoyachilar juftligini tashkil etmoqda. Oybek Nurboyev. Sharipov o'ng tomonda. Sobir Xo'jayev, Bekrich. G'ofurov ofsayd. Tam yengil jarohati bor degan ma'lumot berishdi va yaqin fursat ichida Javlonning safga qaytishini yetakchilaridan biri Karimov
Bekrich, Afurov. Juda qiziqarli o'yin guvohiga aylanyapmiz. Qabul qilib oldi to'pni. Afurov. Bekrich, Sobir. Kekili ortidan Akmal Shorahmedov deyarli uchib kelayotganini. Bu yerda sheriklarining xatosi. Ubaydullayev tezlikni oshirmadi, qaradi. Kim ochilayotganini ko'rmoqchi bo'ldi. Katta ustunlik yo'q hech qaysi bir jamoada. Buxoroning o'yinida o'zgarish bor, yo'q emas albatta bu narsa. Faqatgina hakam. Lekin tanani harakat dinamikasini to'xtata olmadi va Nuriddinga urildi baribir. Shu sababli ham balki u yerda yaqqol penalti yo'qdir, ammo har bir hakamning o'z boshqaruv strategiyasi bo'ladi. Bu yerda Zokir Qodirov qattiq qo'llik ko'rsatishga qaror qildi. Va kutilmaganda e'tibor bering, rikoshet natijasida sal bo'lmasa Xayrulla Karimov. Bekrich. Zateyev, G'afurov. Buxorolik futbolchilar to'pni egallab olishdi. Plamadela lekin bu yerda yetib bormadi to'pga. G'afurov. Bekrich. Plamadela. Ubaydullayev to'p yo'nalishini o'zi uchun to'g'ri aniqlay olmadi. Baqoyev chap oyoqda teparmikan? Yo'q, to'pni cheriga yetkazib berishga qaror qildi. Bekrich. Juda yaxshi to'p uzatilishini ijro etdi. Buxorolik futbolchilar to'pni o'yinga jiriba ish berdi deyishimiz mumkin. Ko'plab imkoniyatlardan buxorolik futbolchilar unumli foydalana olishmadi. Bunyodkor esa foydalandi. Hatto Buxoroda sal ko'proq edi deyishimiz ham mumkin. Shayapti vaziyatni o'zgartirishga mana kombinatsiyani ko'rishimiz mumkin. Plamadela qanotga keldi yordamga. Va aynan Plamadelaga tekkan holda to'p maydonida. Sato, Pishur, Bekrich, Qafurov, Xayrulla Karimov. Buxorolik futbolchilar to'pni egallab olishdi, biroq Ilya Ilin tomonidan uzatilgan to'pni aniq chiqdi. Hasanov, Shorahmedov, Sobir Xo'jayev orqaroqqa, G'afurov, Sato. Demakki bu oddiy va tabiiy holat. G'afurov to'pni maydon tashqarisiga chiqaradi. Ikkinchi taymda chiziqdan Sherzod Sharipov o'yinga kiritib beradi. Jamshid Hasanov to'pni so'ragan edi, Sharipov oldinga uzatishga qaror qildi. Plamadela. Ikkinchi Akmal Shorahmedov, to'rtinchi Xayrulla Karimov, oltinchi Anvar G'afurov, to'qqizinchi raqamda Minori Sato, o'n birinchi Aleksandr Pishur, o'n uch Ivan Miloshevich, yigirmanchi Samir Bekrich, yigirma yettinchi Sardor Sobirxo'jayev. Uda g'alaba qozonishga erishdi. Hozir esa Buxoroning hujumini tomosha qilamiz. Jamshid Hasanov to'pni o'zidan uzoqlashtirdi, lekin davom ettirish imkoni bor edi. G'alaba 4 durang, 6 mag'lubiyat, 29 ta gol urib, 28 ta o'tkazib yuborgan, 31 ochko. Lekin ular o'rtasida farq anchagina katta. Ya'ni kuchli to'rtlik. Buxorodan bitta yuqori pog'onada Dinamo klubi, Samarqandning Dinamo klubi. Ularda demak 18 ta o'yin, 6 ta g'alaba, bitta dura davom etyapti. Yoshlar ligasi doirasida va endi qoida buzmagan holda to'pni Zateyevdan olib qo'yishdi. Hozir esa Anvar G'afurov faollik ko'rsatdi va jamro safida 40-raqamda o'ynagan
Jamshid Hasanov maydonni tark etdi. Uning o'rniga to'g'ri yo'l qo'ydi. Lekin uning o'yinni ro'yobga chiqishi uchun vaziyatlar kerak. Darvoza oldida vaziyatlar kerak. Nurboyev. Eng yosh futbolchi shu bo'ladi. Dostonbek Hamdamov. Yosh futbolchilarga ishonch bildirmoqda Lushan. O'ng qanot yarim himoyachisi joyini egalladi. İkinci taymda jamoalar 23 daqiqa o'ynashdi. Bekrich to'pga yetib kelmadi. O'rinboyev, G'ofurov, Bekrich, Fol. Dev kim tepar? G'ofurov zarba berdi. Kombinatsiya ijro etishdi. Bunyodkor O'rinboyev yaptı. O'ziga ishonch bilan harakat qilishyapti va bu narsa natija beryapti. Xayrulla Karimov. Tezkor chap qanot himoyachisi hozir Bunyodkor safida. Chap qanotda o'ynagan himoyachi Anvar G'ofurov markaziy himoyaga o'tdi. Hamdamov. Xayrulla Karimov to'pni Anvar G'ofurovga yetkazib berdi. Buxoroliklar bu ishni bajara olishmadi. Edgar Gesm jamoani tark etdi. G'alabasi seriya taxminan 12 ta uchrashuvdan iborat bo'ldi va o'rniga mana Saidov jamoani boshqarmoqda. Juda yaxshi yorib kirgan edi hozir Rajabov jarima maydonchasiga. Muvozanatni yo'qotdi. Albatta himoyachilar bilan to'qnashuv bo'lmadi deya olmayman, ammo ochiq foul ko'rinmadi u yerda. Shunchaki uni jarima maydonchasida 20 tadan oshiq gol urgani yo'q. Baqoyev yaqqol rekordchi. Va o'zi Buxoro futbol klubi tarbiyalanuvchisi. O'z yosh toifasida dunyo yetakchilari bilan o'ynagan. O'ziga juda ishonadi. G'ofurov. Zarba berildi, darvozabon to'pni qaytardi. Shor Ahmedov. Sobir Xo'jayev. G'ofurov xatoga yo'l qo'ydi va uning xatosini Sardor Sobir qo'ydi. Va bu
Yeah.